Baloni bo'ladi deyapmi? Orasiga mana qarang. Kalla sig'ib ketyapti, ko'ryapsiz? Shunaqa katta mashina bo'ladimi? Mashina nima edi bu? Anaqa Chevrolet Silverado bo'lsa kerak. Kelgan mashinalarimiz, Silaylarimiz bor. Audi Champion narxi 5000 probeg, kraska so'za oxiri 25, xullas 28900. Audi esa eng fulli Toshkentda bitta bu 59900, Silay 07. Buni ham probegi 3000 edi. 3000 bo'lgani bilan eng full pozitsiyadan bitta pasi, so'ng zashnisi bor, tonirovkasi bor, lidar, perforatsiya tormoz. Xullas buni narxi 32900 dollar. Li 9 Ultra 2025 restylingi, o'sha bronza, kraskasi yo'q, 5000 probegda. Buni narxi 65900 qilib beriladi. Chotki Michelin balonlarda. Bu naryoqda ham L6 Max bor, mana bunaqa rangda. Kerak bo'lsa 43700, 6000 probegu. Xullas, qanday mashinalar kerak bo'lsa, aytaverasiz. Xudo's nalichida bor. Nomingizga chiqadi hammasi. Notarius bo'lmaydi. Kerak bo'lsa aytavering. Hal qilamiz.